Assalamu alaykum qarindoshlar, qanday ahvolinglar? Men Amerikadan doktor Mehmet deyman. Men bugun Amerikaningki Kaliforniya shtatining g'arbiga joylashgan bir o'rmonliqda piyoda yo'l yurgach, qurg'oq havo va burni tutib qilish, burni iqib qilish to'g'risida o'zim duch kelgan bir ishni sizlarga so'zlab bermoqchi. Ko'pinchimizningki bo'libmi Kaliforniyada yashab baqqan qarindoshlarning xabari bo'lgandek Kaliforniya shtati Amerikadagi zemini va nupusi eng cho'ng bo'lgan shtatning biri bo'lib, bizningki vatanning zeminining 4dan biriga to'g'ri keldi. Gerçi havası bizning vatandagidek undaq sovuq bo'lmasimi, ammo qurg'oqlik jihatda va yer shakli vatan bilan bak o'xshib ketadi. Ya'ni Kaliforniyada yomg'ir nihoyatda oz yog'adi, havosi qurg'oq, kecha bilan kunduz temperaturasidagi farq nihoyatda cho'ng. Ya'ni kecha kunduzi issiq bo'lsa, kechada alayda havo tangshugich ishlatmaymi uxlag'ili bo'ladigan bir havo klimatiga ega. Albatta Kaliforniya shimoldan janubga so'zilgan uzun bir shaklda bo'lg'achqa, shimol bilan janubningki farqi biroz cho'ng. Sharqi dengizga tutashqachqa u yer uncha qurg'oq emas, ammo g'arbida bizningki vatandagidek cho'lliklar ko'p bo'lg'achqa u yer alayda qurg'oq. Men Kaliforniyaga kelib 2-3 kun o'tmayla burnimdan suv yiqib, zukam bo'lgandek rahatsız his qilishga boshladim. Dastlabda zukam bo'lib qolgan o'xshayman deb o'ylab, uning bu yerga ta'til qilishga kelgan bu planlarimga ta'sir yetkazishdan andish qilgan bo'lsammi, ammo keyin bu burnimdan qitishib qolgan qon parchalar chiqqanligini ko'rib, uningki zukam emas, balki qurg'oq havo keltirib chiqqan sezgurligi eshib ketish xarakterlik burun yollig'i ekanligini his qildim va allergiyaga qarshi doridan bir tal ichdim. Shuning bilan rahatsizligim pak-pakisi yo'qab ketdi. Undan keyin burnimni suv bilan yuvib turdim va ko'plab suv ichib berdim. Ko'rayotganingizdek bu yerda pashidan cho'ngroq hasharot nihoyat ko'pkan. Men bu yerda yo'l menish jarayonida u hasharotlar kameraga ham mening ko'zimga ba'zida burnimga kirib olib biroz avar qilib o'tyapti. Endi ba'zilar balkim so'rashi mumkin, bu men vatanda, ya'ni nihoyat qurg'oq bir yurtda tug'ilib cho'ng'igan tursangiz, Kaliforniyaning havosi bilan vatanning havosi o'xshash desangiz, sizga nimishqa u yer qurg'oq keldi deb so'rashi mumkin. Hamda men uzun muddatdan 25 yildan buyon New Yorkda yashayotgan bo'lganligim uchun, ya'ni New York Kaliforniyaga nisbatan ko'p nam bo'lganligi uchun men bu yerga ko'nib qolgan o'xshayman. Endi bu qurg'oq havo qanday qisqa bu burni iqib qolgandek yoki zukamga o'xshash burni iqib qilish, burni tutib qilishni paydo qildi degan vaqtida qurg'oq havo burundan suv iqish va burni tutib qilishdek zukam alomatlarini keltirib chiqardi. Qurg'oq havoning burun tutib qilish bilan bevosita munosabatlik bo'lib, havo qancha qurg'oq bo'lsa, burunning shilimchiq pardasi shuncha qurg'oqlashadi. Burunninki suvsizlanishi shilimchiq pardalar ajratib chiqargan shilimchiq parda suyuqligini texmi quyuqlashtirdi. Natijada burundagi aylanma xarakterlik suvlar ravon oqolmay yig'ilib qilishni keltirib chiqardi.
Neticede burun pütüp kalıdı. Yani burundaki şilimçik perdeler acırtıp çıkan şilimçik perde suyuqlığı. Ben yukarıda su deptim ben. Bu onca doğru emas. Yani şilimçik perde suyuqlığı susuzlanıp bu ravan akanmay koyuqlaşıp bu burnu püttürüp koydu. Ondan başka soğuk ve kurgak hava burunun şilimşik perdelerini gıdıklap, onun teximi köp şilimşik perde suyuqlıqını acıtıp çıkarışını keltirip çıkırdı. O burunun su iqish ve burun tutup qilishni keltirip çıkırdı. Burun perdesinin yallıqlanish xatirini yuqurultidi. Yani bu soğuk hava yoki qurg'oq hava keltirib chiqargan zukamga o'xshash alomatlar bir xil allergiya tavasiga kirdigan bir xil alomat bo'lib, uni davolashdimi, ama yuqorida degandekidek shu allergiyaga qarshi dori nihoyatda yaxshi unum berdi. Bu odatdagi zukam yoki yuqumliq zukamdan alayda farqli. Undaqda bu biz qurg'oq rayonga borgan vaqtida qandoq qilib bu qurg'oq yoki sovuq havo keltirib chiqargan burun yollig'inidan saqlana olamiz degan vaqtida birinchisi namlikni saqlash uskunalarini ishlatib biz turayotgan muhitning namligini oshirish. Bu faqatla biz tushgan yotoq yoki uygalar deyilgan qartilgan gap. Ikkinchisi issiq munchiga tushish yoki bir qoch qaynoq suvdan vur sümrish, yani burnimizni namlashtirish. Uchinchisi suv yoki tuz suvi bilan burnimizni chayqab berish. To'rtinchisi ama şu dorixonalarda sotadigan timitqi dorini burnimizga timitib berish. Bular orqali shu sovuq yoki qurg'oq havoninki din kelib chiqadigan shu allergiya xarakterlik burun yollig'idan saqlana olamiz. Bugungi bu leksiyani mishad oxirlashtirmoqchi. Hammanglarning diqqat berganinglarga alayda rahmat. Ko'rishcha omon bo'linglar. Xayr xo'sh.